بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم برادرلر، بگون 10 جمادی الاخره 1439 هجری سنه 26 فورال 2018 میلادی یل دوشنبه کنه. quyidagi daqiqalarda ushbu muborak masjid va shu yerda yotgan eng ulug' inson sayyidimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam qabrlari haqida qisqacha suhbatlashamiz. Ma'lumki, bu masjid payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam masjidlari Masjidir Rasul, Masjidi Nabaviy deb nomlanadi. Bu masjidning fazilatlari juda ham ko'p. Jumladan, bu masjidda o'qiladigan har bir namozga boshqa masjidlardagi namozlardan 1000 barobar ko'proq savob yoziladi. Magar Makka mukarramadagi Masjidil Harom, Ka'batulloh masjididagi namoz bundan mustasno. O yerdagi namozga bu yerdan ham ko'ra ko'proq savob beriladi. Masjidul Haromdagi har bir namoz 100 ming barobar bo'ladi. Makka mukarramadagi Masjidul Haromni, Ka'batullohni har bir musulmon kishi qodir bo'lsa, umrida kamida bir marta haj niyatida ziyorat qilishi farzligini o'tgan suhbatlarimizdan ba'zilarida aytib o'tildi. Endi Masjidi Nabaviyni ziyorat qilish hukmini qisqacha eslab o'tadigan bo'lsak, bu masjidni ziyorat qilish sunnat, farz emas. Bu yerda bu yerni ziyorat qilishda bu yerga kelayotganlar ushbu ulug' masjidda yagona Alloh uchun namoz o'qish maqsadida kelishlari lozim. Kimdaki bu yerga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan madad so'rayman degan niyatda keladigan bo'lsa, Alloh asrasin, eng ulkan gunoh shirk gunohiga tushib qolgan bo'ladi. Alloh va rasuli aslo unga rozi bo'lmaydilar. Bu yerga faqatgina va qayerga bo'lsa ham faqatgina Alloh uchun xolis niyat bilan borish, namoz o'qish lozim. Ya'ni bu yerga kelishdan maqsad shu muborak va ulug' masjidda namoz o'qib, ko'p savoblarga erishish maqsad bo'lishi kerak. Shuni niyat qilish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning qabrlarini ziyorat qilish esa keyingi savobli amallardan. Ziyoratdan maqsad, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning qabrlarini ziyorat qilishdan maqsad u zotga salom va salovatlar aytish. U zotdan madad so'rash emas, aslo. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam mening qabrimni masjid qilib olmanglar degan ma'noda hadisda qaytarganlar. Yana boshqa ko'p hadislar bor bu tavhid masalasi haqida. Oyatlar, hadislar juda ham ko'p. Yana bir hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nasorolar Iso ibn Maryamni haddan ziyod ulug'lab yuborganlaridek, sizlar ham meni haddan ziyod ulug'lab yubormanglar deb qaytarganlar. Yana bir hadisda qabrlarni masjid qilib olmanglar deb qaytarganlar. Yana bir hadisda Imom Buxoriy bobomiz Imom Buxoriy sahihlarida rivoyat qilgan bir hadisda yana keladi. Ibodat niyatidagi safar faqatgina 3 masjid uchun bo'ladi. Masjidil Harom, Masjidir Rasul va Masjidil Aqso dedilar. Masjidir Rasul dedilar. Qabri Rasul yoki qabrim deb qabrimni ziyorat qilish demadilar. Masjidil Haromni va Masjidir Rasulni
mana shu Masjid Nabaviyni va Masjid al-Aqsoni ziyorat qilib, o'sha yerda namoz o'qish uchun safar qilishda shunday niyat qilish kerak degan ma'noda aytdilar.